Allohim, samoda ham o'zing ilohsan, zaminda ham o'zing ilohsan. Hamma boshlar senga egilur, butun hayot izmu ixtiyoringda. Allohim, o'g'il qizlarimizga baraka ber. Allohim, ularni o'z hifz u himoyangda asra. Senga toat ibodat qilishlariga muvaffaq ayla. Bizni yaxshi ko'rishlarini, bizga yaxshilik qilishlarini, bizga g'amxo'r bo'lishlarini nasib ayla. Qalblarini birlashtir, bir-birlariga mehribon, g'amxo'r bo'lsinlar. Hasad va ko'rolmaslik balosidan o'zing asra. Kattalari kichiklariga rahm qilsin, kichiklari kattalarini hurmat qilsin. Ularga bilmaganlarini bildirgin, unutganlarini eslatgin. Ular ustiga yer u osmondan baraka yog'dirgin. Allohim, ularga zehnu zakovat, fahmu farosat, musaffo qalb ato et. Ey Sulaymonga ong bergan zot, mening bolalarimga ham ong ber. Ey Musoga ta'lim bergan zot, mening bolalarimga ham ta'lim ber. Ey Luqmonga hikmat va ravon nutq ato etgan zot, mening bolalarimga ham hikmat va ravon nutq ato et. Allohim, ularni hidoyat ustida barqaror ayla. To'g'ri yo'lda yursinlar va boshqalarni ham to'g'ri yo'lga boshlasinlar. Adashmasinlar, adashtirmasinlar.